koronavirus kasalligini karantini avvalambor birinchi olimni 7 kun deb olishdi. Keyin bosh bemorlarni tekshirishganda bu 7 kun, ya'ni ko'payyapti, ya'ni 14 kunga chiqib ketdi. Oxirgi ma'lumotlarga qaraganda Xitoyda 80 yoshli yosh kattaroq ayollarni tekshirishganda u koronavirus, ya'ni 14 kundan u yoqiga o'tib ketyapti. Lekin infeksiya qon topshirganda koronavirus kasalligi chiqyapti, lekin hech qanaqa alomatlari kelmayapti. Demak, bu bilishimiz mumkin, karantin muddati 14 kundan yuqori hisoblanyapti koronavirusi. Temir yo'lda Rossiyadan va Qozog'istondan kelgan poyezdlarimiz bor. Shu Rossiya va Qozog'istondan kelgan poyezdlarni nazorat ostiga kuchaytirib olinyapti. Bu poyezdga kirib kelganda bizlarni birinchi navbatda qiladigan vazifalarimiz, ustimizda tepli vizir qohalati, maxsus kiyimlarimiz bilan birgalikda, tepli vizirlar bilan birgalikda, temperatura o'lchagan vositalarimiz bilan birgalikda harfda vagon o'tib boryapmiz. Harfda vagonni avvalambor provodnikdan so'ra, harfda passajir temperaturasini o'lchab, agar temperaturasi yuqori bo'lsa, ularni karantinga olyapmiz. Tegishli joylarga murojaat qilib xabar beryapmiz. Xitoydan kelgan yo'lovchilar, o'sha Koreya, Yaponiya kelgan yo'lovchilar, o'sha 14 davlatda hozir anaqa karantinga olish bo'yicha anaqa qilish, o'sha 14 davlatda qattiq nazoratga olinyapti hozirgi kunda. Ketayotgan har bitta sostavga, har bitta vagonlarga mana bunaqa eslatmalar koronavirusga qarshi eslatma tarqatilyapti. O'sha, ya'ni o'sha koronavirus haqida tushunchaga ega bo'lishingiz haqida. Masalan, bironta yo'lovchida isitmasi chiqqani aniqlandimi? Yo'q, hali aniqlangani yo'q. Biz tepli yuz bilan chiqamiz, temperaturasini o'lchaymiz. Hali temperatura yuqori chiqqan yo'lovchida hali aniqlanganicha yo'q. Necha kundan shu unaqa tekshirishlar yo'lga qo'yilgan? Avvalambor biz muntazam ravishda tekshiruv olib boramiz. Koronavirus chiqqandan keyin tekshiruv kuchaytirildi. Kelis bekatida poyezd kirib kelganda bizani xodimlarimiz kelis bekatiga chiqib, har bitta poyezdni kasallik kirib kelish oldini olish uchun poyezdga chiqishadi. Kelis faqat xalqaro poyezdga kirib keladi.